Hammaga salom azizlar. Sizlar bilan Shirin Zabonim. Kanalimizga obuna bo'ling va yulduzlar bilan yanada yaqinroq bo'ling. Ishchisiga uy olib beradigan Munisa Rizayeva. Onasini eslab yig'lagan Rayxon. Ahad Qayumdan 1 milliard so'mlik sher. Jahon va O'zbek shou-biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Turk aktrisasi Maryam Uzerlining sahifasiga uning yangi surati joylandi. Sitora Farmonova har bir sayohatning o'ziga xos maqsadi bo'lishi haqida yozib qoldirdi. Komik aktrisa Halima Ibragimova turmush o'rtog'ini tug'ilgan kuni bilan tabriklash jarayoni aks etgan video bilan bo'lishdi. Aktrisa Sug'diyona Azimova onasi bilan tushgan suratini Jannatim deb nomladi. Nilufar Usmonova tadbirlarda ma'muri unga buyurtma qo'shiqlarini qanday yetkazishi aks etgan surat bilan bo'lishdi. Rayxon G'aniyeva sahifasiga turmush o'rtog'i Farhod Alimov bilan tushgan suratini joyladi. Shuningdek, u YouTube kanallardan biriga bergan intervyusida onalar haqida gapira turib, bir necha yil avval vafot etgan onasi, aktrisa Tamara Shokirovani eslab, yig'lab yubordi. AQShda yashovchi o'zbekistonlik aktyor Sherzod Saydaliyev Chicago aeroportidan ko'rinish berdi. Munisa Rizayeva savob ishga qo'l urgani haqida muxlislarga so'zlab berdi. Xonandaning aytishicha, u ma'lum sabablarga ko'ra uysiz qolgan ishchisiga uy olib bermoqchi. Rossiyalik xonanda Alsu turmush o'rtog'i bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. Ahad Qayum sahifasiga hazil tariqasida yozilgan she'rni o'qib, ushbu holat videosini joyladi va videoni 1 milliard so'mlik sher deb nomladi. Katta o'lchamdagi noodatiy taomlari va doim tabassum qilib turishi bilan dunyoga tanilgan turkiyalik oshpaz Burak O'zdemir 24 mart kuni tug'ilgan kunini nishonlamoqda. U 26 yoshni qarshi oldi. Bizda hozircha shular edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing va kommentariy yozishni ham unutmang. Videoni do'stlaringiz bilan birgalikda baham ko'ring. Sizlar bilan Shirin Zabonim bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.